Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Marketdan yuklab oling. Ilova salkasi Apisaniyada. Ukraina armiyasiga qurol-yarog yetkazib berilayotgani sabab butun Yevropa bo'ylab omborlarda qurol-yarog'lar zaxirasi bitib bormoqda. Germaniya Bundesveri omborlardagi qurol-yarog zaxirasi 2 kunlik jadal janglar uchun yetadi. Bu haqda Germaniya bo'yicha ekspert Oliver Moody ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, Ukrainadagi mojaro va Ukraina armiyasiga qurol-yarog yetkazib berilayotgani sabab butun Yevropa bo'ylab omborlarda qurol-yarog'lar zaxirasi bitib bormoqda. Ammo bu muammo Germaniyada o'tkir sezilmoqda. Chunki mamlakat ko'p yillardan buyon qurolli kuchlarni moliyalashtirishni qisqartirish siyosatini yuritayotgandi. Mutaxassisning aniqlik kiritishicha, endi Berlin NATOning minimal talablariga mos keluvchi arsenalini qayta tiklash uchun kamida 20 milliard dollar sarflashi kerak bo'ladi. Moody zarurat tug'ilgan paytda Bundeswehrning 2 kunlik faol harbiy harakatlarga yetadigan qurol-yarog'i va o'q-dori zaxirasi qolganini qo'shimcha qildi. G'arb davlatlari Kiyevga qurol yetkazib berishda davom etmoqda. Moskva g'arb qurollarini yetkazib berish faqat mojaroni uzaytirishini, qurol-yarog' tashish esa Rossiya armiyasi uchun qonuniy nishonga aylanishini bir necha bor ta'kidlagan. Tadbirkorni so'kkan yangi Namangan hokimiga hayfsan berildi. Ijtimoiy tarmoqlarda yangi Namangan tumani hokimi Jobir Abdullayev tadbirkorni so'kkani aks etgan audio yozuv tarqaldi. Mazkur holatga Namangan viloyati hokimligi munosabat bildirdi. Qayd etilishicha, viloyat hokimi Shavkat Abdurazzoqov boshchiligida Vazirlar Mahkamasining davlat fuqarolik xizmatchilari tomonidan odob axloq qoidalariga rioya etilishini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida qarori ijrosi bo'yicha kengaytirilgan muhokama yig'ilishi o'tkazilgan. Mazkur yig'ilishda yangi Namangan tumani hokimi Jobir Abdullayevga nisbatan hayfsan intizomiy jazosi qo'llanilgan. Shuningdek, u barcha turdagi rag'batlantirishlardan mahrum qilingan. Hokimning bu qilig'ini aslo oqlab bo'lmaydi. Bunday mavqeidagi davlat xizmatchisi aslida barchaga o'rnak va namuna bo'lishi kerak. Jumladan, muomala, aholi bilan munosabat borasida ham. Namanganliklar farzandlarini ham sizlab gapiradi axir, dedi viloyat hokimi.